bugungi mavzu g'usl duosi bormi yoki yo'qmi men -ma. komentariya o'qiyman bir xil musulmonlarni savollari murakkab dolzarb bo'lsa o'shani chiqaraman bir xil musulmon birodarlarimiz biladi bir xillar bilmaydi lekin mana shuni eshiting bugun sizga albatta foydasi bor bu mavzu hamma uchun bir xil bilmagan musulmonlar uchun bu bo dars bo'ladi payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytgan imom buxariy rivoyat qilganlar innamal ia albatta amallarimiz ishlarimiz niyatga bog'liq siz niyat qildingizmi ikki ming yigirma birinchi yil inshaalloh ota onamni hajga jo'nataman ikki ming yigirma ikkinchi yilga inshaalloh men oilam bilan farzandlarim bilan alloh taoloni baytiga boraman deb ayniqa chiroyli niyat qildingizmi alhamdulillah endi g'uslga kelganda g'uslga siz uxlab turdingiz oilangiz bilan yo bironta birodarimiz junub bo'lib qoldi g'uslga borishingiz uchun hammomga qaysi niyatda borasiz ey man cho'milishim kerak namozni vaqti bo'ldi hammomga qanaqa niyatda niyat qilapsizku shu o'zingizni poklash uchun ana shu niyat yetib ortadi to'g'rimi niyat qalbdan ana endi eng katta xato ijtimoiy tarmoqlarda bu bor ekan mana o'qidim xato bu oltmish mingga yaqin odam ko'rgan g'usul duosi bormi bu duoni hech kim bu duo ham emas bu duo emas musulmon birodarim siz arab tilini bilasizmi arab tilini bilmagandan keyin nima keragi bor buni farzandingizga yodlattirib <laughs> <laughs> yo ko'p kishii shuni yodlab kelgan agar yodlamasang bilmasang yo'q bu xato bu xato qaranglar sizlarga tarjima qilib beraman navaytu arab tili niyat qildim ya'ni cho'milishdi janobatdan buni davomini aytmayman chunki qaysi sofi shunaqa kitobda bizga pichat qilib chiqaorgan o'rta osiyoni musulmonlari mana shuni yodlagan bu duo emas bu niyat arab tilida hattoki arablar ham vallohi lazim o'qisin billah o, kabani egasida qasam ichamanki arablar unaqa niyat qilmaydi agar qohuni arablarga o' kuladi buni sizlarga kim yozib bergan deydi yalla qalbingdan niyat qilgin bo'ldi undaqa yo'q bu duo emas bu qaysi arab tilida sizlarga qaysi bir o'zi professor buni yozgan bu xato Дуа қана қабуилады. Субхан Аллах. Хар битта дуа Аллах талааны ісми билам. Аллахумма инни ауузу беке минэл куфыр. Аллахумма аду хэлнэл жэннетик. Робби, Роббэна, Я Робб, Я Аллах. Эйбар Аллахым, Аллахыма, Эйбар Аллахым, Джэннетингэ дахыл қыгэн. Эйбар Аллахым, бизэ қабыр азобны харам қыгэн. ey bor ollohim rahmatingni bizdan uzoq qilmagin yo robbi axfirli yo mani robbim meni mag'firat qilgin bu duoni hamma eshitgan robbana atina dunya bilasizlar robbana bizni robbimiz mana ollohni ismi bilan kelgan duolar rasulullohimiz sollallohu alayhi vasallamna hamma duolari ollohni ismi bilan kelgan buni qani navayto bu duo emasda tushundilaringmi ana shunday musulmon birodarlarim yana sizlarga nima kamchiliklaring bo'lsa yozinglar biz harakat qilamiz bir xil aytadiki siz bedalil gapirasiz man sizlarga agar dalil bo'lgandami kutubsida bor imom buxoriy imom termiziy dovud shu kitoblarida mana shunaqa duo yo'q duo topilmadik duo qilmoqchi bo'lsangiz g'usl qildingizmi joy namozni qo'ying ikki rakat namoz o'qing keyin qiblaga qarab ollohdan so'rang otangiz benamozdir qo'shningiz benamozdir qarindoshlaringiz benamozdir behijob yuradigandir o'shalarni haqqiga duo qiling o'zizga avval duo qiling ollohdan so'rang oilangizga qo'shningizga hamma musulmonlarga mujohidlarga duo qiling qamoqda zulmda o'tirgan musulmonlarga duo qiling suriyadagi yamandagi musulmonlarga duo qiling o'zbekistondamiz o'zbekistonliklarga ana shunday hurmatli musulmon birodarim duo mana shunaqa bo'ladi o'shaning uchun buni yodlamanglar agar arab tilini bilganingizda sizlar yana ham tushunardilaring navaytu niyat qildim navayta niyat qildingmi navay navayna bizsizlar niyat qildik o'shani e uchun hurmatli musulmonlar alloh sizlardan rozi bo'lsin videolarim yana davomli bo'lsin haqqimga duo qilinglar albatta biz sizlarga dalil bilan va foydali ma'ruzalar ma chiqaramiz assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah